hakim aytgan ekan. Barcha yukni ko'tardim, ammo burchdan og'irroq yukni ko'rmadim. Barcha lazzatni tatib ko'rdim, ammo ofiyatdan chuchukroq lazzatni topmadim. Eng shirin lazzat bu ofiyat. Sihat salomatlik va xotirjamlikda ekanligini angladim. Assalomu alaykum. Milliy telekanalda ofiyat sari. Organic Life bu hayot, hayot bu yo'l. To'g'ri yo'lni tanla. Bugun mening yordamchilarim tibbiyot fanlari nomzodi reumatolog Saida Zunnunova. Assalomu alaykum. Tib ilmining asoschisi Abu Ali ibn Sino huzuriga dardiga shifo izlab kelgan bemorga tabib shunday degan ekan. Biz 3 kishimiz. Men, sen va kasallik. Agar sen men tomonda bo'lsang, biz kasallikni yengamiz. Agar sen kasallik tomonda bo'lsang, unda sizlar meni yengasizlar. Ofiyat sari yuzlanib, dardinga shifo topishni izlasang, qaysi yo'lni tanlashni o'zing hal qilgin. Tajribali, o'ziga xos ruhshunos Abdullaka Saidkamolov. Assalomu alaykum. Buyuk faylasuf Suqrot aytganidek, inson ruhiyatini davolamas ekanmiz, inson tanasini davolay olmaymiz. 30 yildan buyon Ibn Sino ta'limoti bo'yicha tadqiqot o'tkazib kelayotgan tadqiqotchi jurnalist Ural O'zbek. Assalomu alaykum. Insoniyat yaralgandan beri dunyo tabiblari bitta fikrda, bitta ijmoga kelishgan. Bu taomingiz dori bo'lsin, doringiz taom bo'lsin. Insult nima? Nega insult to'satdan kechadi? Saida, rostdan ham insult to'satdan paydo bo'ladimi? To'satdan namoyon bo'ladi, lekin to'satdan paydo bo'lmaydi. Insult bu miya qonaylanishining o'tkir buzilishi hisoblanadi. Demak, mavzuni kengroq tushunishga harakat qilamiz. Insultni keltirib chiqaruvchi 6 asosiy sabab bor. Bu sabablar sizda insult kasalligi boshlanayotganidan darak beradi. Insultning ilk belgilari nimalarda namoyon bo'lishini bilib oling. Miya yurak xuruji. Bosh miya insultida miyaning alohida qismlari ishlashdan to'xtaydi va buning oqibatida organizmning ham ma'lum qismlari ishlamay qo'yadi. Shunday holat kuzatilishi bilan organizmning qayta ishlashi uchun zudlik bilan shifokorga murojaat qilish talab etiladi. Chunki insultning eng qo'rqinchli asorati shundaki, siz bir necha soat emas, balki kun davomida sezmasligingiz mumkin. Insultni keltirib chiqaruvchi omillar shu qadar oddiydek ko'rinadiki, ba'zan biz uni bilib turib e'tibor bermaymiz. Kasallikni keltirib chiqaruvchi sabablarga to'xtalamiz. Birinchisi, yuqori qon bosimi. Qon bosimining doimiy yuqori bo'lishi juda og'ir oqibatlarga olib keladi. Shulardan biri bosh miya qon tomirlarining zo'riqib ishlashidir. Miya tomirlarining zo'riqib ishlashi esa ishemik insultga bevosita sabab bo'ladi. Mikroinsult deb nomlanuvchi bu kasallik sizning organizmingizda kasallik kuchayayotganidan ogohlantiradi. Ikkinchi belgisi esa ko'zning ko'rish qobiliyati bilan kechadigan muammolar. Ko'z ko'rmay qolishi, ko'z xiralashishi, bitta ko'zning ko'rish o'tkirligi pasayishi. Shunday ekan, ko'zingizda shu belgilar paydo bo'lishi bilan shifokorga murojaat qiling. 3-chi belgisi tanangizning bir tomoni yaxshi ishlamay qoladi. Masalan, yuzingizning bir tomonida, qo'lingiz, oyog'ingizning ham aynan shu tomonida kuchsizlik, ya'ni holsizlik boshlanadi. Bu insultning odatdagi ko'zga ko'rinadigan belgilaridan biri hisoblanadi. Ya'ni tananing bir qismida falajlik ko'zga tashlanadi. Ushbu holatda ham ilk belgilarni sezishingiz bilan shifokorga murojaat qilsangiz, insultning oldini olgan bo'lasiz. 4-chi belgisi organizmdagi sababsiz holsizlik, charchoq va bosh aylanishi. Mutaxassislarning fikrlariga qaraganda, bu belgilar insultga eng yaqin belgilar sanalar ekan. Eslatib o'tamiz, shunday belgilarni sezishingiz bilan nevropatolog va neyrohirurg nazoratidan o'tib qo'ysangiz, foydadan xoli bo'lmaydi. 5-chi belgisi migren va kuchli bosh og'rig'i sanaladi. Ma'lumki, organizmdagi bosh og'rig'i o'z-o'zidan bo'lmaydi. Eng yomoni, kuchli bosh og'rig'i bosh miya tomirlarining yorilishiga olib kelishi mumkin. Jiddiy oqibatlarga yetib bormasdan sog'ligingizga e'tiborli bo'ling. 6-chi belgisi bo'yin va yelkalardagi sababsiz og'riqlardir. Agar siz boshingizni oldinga eksangiz, bo'yningizda og'riq bo'lsa, bu ham insultning jiddiy belgisi hisoblanar ekan. Ana shunday vaziyatda ham zudlik bilan shifokorga murojaat qiling. Biz bu
Республика ixtisoslashtirilgan neyroxirurgiya ilmiy amaliy markazining mutaxassisi, tibbiyot fanlari nomzodi Mahmud aka Ro'ziqulov bugun studiyamizda ham mehmon, bizning eng yaqin maslahatchimiz va bularni tavsiyalari bilan bugun Shohloxon Sodiqovaga o'ylaymanki yaxshi tavsiyalar beramiz. Mahmud aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Shahlo, hozirgi vaqtda ko'proq nima bezovta qilmoqda? Uy yumushlari bilan shug'ullanib turgan paytimda birdaniga o'sha bosh aylanishi natijasida men yiqilib tushdim. O'sha yiqilganimdan keyin to'satdan yiqilib tushdim-u, hushimni yo'qotdim. Shahlo Sodiqova 1975-yilning 16-avgustida Buxoro viloyatida tug'ilgan. Jurnalist, oilali, 4 nafar farzandning onasi. 2017-yilda insult kasalligini boshidan kechirgan. Endi qancha hushsiz yotdim bilmayman. Oila a'zolarim yordamida meni hushimga keltirishdi. O'rnimdan turdim. Endi bo'lib turadigan narsa deb men yana davom etib keturdim. Yana shifokorga bormadingiz. Shu holatda ham. Yo'q, murojaat qilmadim. Yana be'tibor bo'lib yuraverdingiz. Endi yurdim, nima gap? Ish kerak, ishlaganmi, shu davom etish kerak bu. Ishlar, farzandlar, oila. Qachon murojaat qildingiz shifokorga? Endi o'sha yiqilganimdan keyin ozgina yurdim. 1-2-3 hafta bo'lsa kerak yurdim. Bosh og'rig'i bilan bosh aylanishi zo'rayib ketgandan keyin kuchaydi. Ishlab o'qib yurgan vaqt davomida endi har doim bo'lgan demayman, chunki ba'zi-ba'zida qo'zg'alib turardi. Demak, e'tibor qiladigan darajada qattiq bezovta qilmaganda, bir-bir bo'lib yana o'tib ketavergan. Mahmud aka, demak, bular o'ylaganlar o'sha doimgidek, boshim og'risa, dorixonadan dori olib ichamanda tuzalib ketaveraman. Biz odatda shunday-ku o'zbekchilikda. Aksariyat holatlarda mana shunaqa bosh og'rig'i, bosh aylanishda dorixonadan dori olib ichib, be'tiborlik natijasida mana shunaqa kasallik rivojlanishiga turtki bo'ladi. Qaysi payt keyin shifokorga bordingiz? Oilaviy poliklinikaga bordim. Ular meni MRT-ga yuborishdi. MRT-ga tushib chiqqanimda MRT-ni ko'rsatkichlariga ko'ra menda gemoragik insult holati tashxis aniqlandi. Tashxis qo'yishdi. Jiddiy bo'lgan ekan ahvolim. Men unga e'tiborsizlik qilganim natijasida o'sha shunchalik darajaga yetib kelganman. Keyin ular meni reanimatsiyaga joylashtirishdi. Reanimatsiyada 1-2 kun davolandim. Ahvolim sal yaxshilangandan keyin meni nevrologiya bo'limiga o'tkazishdi. O'sha paytda bularda nima holat yuz bergan? Gemoragik insultni sababchisi bosh miyadagi kavernoma hosilasi topilgan. Bu nima? Kavernoma yoki arterial anevrizma yoki malformatsiya bular bosh miya qon tomirlar tug'ma nuqsoni hisoblanadi. Bularni ikkilamchi asorati mana shu gemoragik insultga olib keladi. Mana shu bosh miya tug'ma qon tomir nuqsonlari bular ko'proq yoshlarda bo'ladigan insult hisoblanadi, chunki xohlagan yoshda bu narsa insultga sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari katta yoshdagi insonlarda 70% ga gemoragik insultga olib kelish sababi bu arterial gipertenziya hisoblanadi, ya'ni qon bosimining yuqori bo'lishi. Doimiy bosh og'rib yurganlar bor, lekin insultgacha bormaydi. Demak, bularda o'sha tug'ma nuqson bo'lgani uchun shunday bo'lgandir. Bu holatda qon tomir tug'ma nuqsoni kavernoma bu gemoragik insultga olib kelgan asosiy sabab hisoblanadi. Qon bosimingiz qanday yurgan sizda? O'zi asli qon bosimim meni past yuradi. Men gipotonikman tabiatan. Ha. Lekin qarang, bu ba'zida mana qaysidir holatlarda bilmayman, o'zidan o'zi qon bosimim oshib turadi. Hozir insultdan keyingi holatda meni qon bosim o'zi aslida 90 ga, 80 ga, 60 da yuradigan bo'lsam, ishchi bosim insultdan keyin meni bosimim 130-140 gacha ko'tariladigan bo'ldi. Mahmud Majidovich, mana hozir bularga diagnoz qo'yish uchun bular shaharda yashaydilar, vrachga murojaat qilganlar, keyin maxsus o'sha murakkab asbob-uskunali tekshirishlardan o'tish natijasida miyalarda kavernoma borligi aniqlanib, tashxis qo'yilib, mutaxassisga yuborilganlar. Lekin hamma ham shaharda yashamaydi. Aholimizning asosiy qismi viloyatlarda, chekka tumanlarda ham istiqomat qilishadi, bilasiz. Va o'shanda sharoitlarda mana shunaqa shikoyatlar yuz berganda, kompyuter tomografiyasi va MRT bo'lmagan holatlarda shifokor nimaga tayanib tashxis qo'yishi mumkin? Odatda insult klinik simptomlar bilan namoyon bo'ladi, yoki hushni yo'qolishi, yoki tutqanoq sindromi, yoki bo'lmasa isitma ko'tarilishi mumkin, bundan tashqari meningial belgilar paydo bo'lishi mumkin. Insultni gemoragik turi yoki ishemik turini ajratish uchun lumbalniy punksiya
amalga oshiriladi va lumbal funksiyani natijasiga qarab turib shifokor gemoragik yoki ishemik insultligini ajrata olishi mumkin. Baribir qanaqa holat bo'lishidan qat'i nazar to'g'ri tashxisni faqatgina malakali mutaxassis yordamida shifokor statsionar sharoitida tekshirish amalga oshirish kerak. Ob-havoning o'zgarishi bu kasallarga ta'sir qilib, ya'ni meteo sezgir bo'lib qolishadi bu bemorlar, to'g'rimi? Bu bemorimizni hozirgi vaqtda asosiy tashxisi bosh miya kavernomasi, miyacha bo'lagida, shuning uchun miyacha simptomlari bilan bosh aylanishi, yurishda o'zgarish, ko'ngil aynish, harakatlanishda bo'ladigan o'zgarish natijasida hozirda insultni o'tkir davrini o'tkazib davolanish natijasida olgan bo'lsalar ham ma'lum miqdorda shikoyatlari saqlanib turibdi o'sha bezovtalik, shuning uchun bularga neyroxirurg tavsiyasini taklif qilaman. Insult kasalligiga tashxis qo'yish va davolash jarayoniga yana qanday tor mutaxassislarni jalb qilish mumkin? Davolash jarayonida yurak qon tomir kasalliklarini oldini olish maqsadida kardiolog maslahatini tavsiya qilamiz. Endokrinolog maslahatini tavsiya qilamiz. Agar bemorda qandli diabet bilan kechadigan kasallik bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa sistemali kasalliklar natijasida kelib chiqadigan gemoragik insult bo'ladigan bo'lsa bunda reumatolog ko'rigini tavsiya qilamiz va bundan tashqari ikkilamchi qon tomir gipertoniya natijasida kelib chiqadiganda yurak yetishmovchilik bo'lganda nefrolog maslahatini konsultatsiyasini tavsiya qilamiz. Qisqa qilib aytganda insult bo'lmasligi uchun va insultning oldini olish uchun nimalarga e'tibor qilishimiz kerak yoki nimalar qilishimiz kerak? Insultni oldini olish uchun va insultdan keyingi davolanish uchun nafaqat tibbiyot muassasalari, tashkilotlarining tavsiyalari, balki aholini o'zi ham o'zini sog'lig'iga jiddiy e'tibor berish kerak. Ya'ni o'sha ortiqcha vazn yig'ishiga yo'l qo'ymaslik, salbiy odatlardan iloji boricha voz kechish, gipodinamiya holatlarini oldini olish, ya'ni ko'p serharakat bo'lish, bu xususida bir fikrimiz, har kuni har bir inson kamida 3-5 km miqdordagi masofani piyoda bosib o'tishi kerak ekan. E'tibor qiling, agar har kuni 3-5 km masofani piyoda bosib o'tadigan bo'lsangiz, ham ortiqcha vazndan qutulasiz, ham mana shu insult kabi xavfli kasalliklarni oldini olgan bo'lasiz. Shahlo, endi nima qilmoqchisiz? Endi neyroxirurgiya tibbiyot ilmiy amaliy tibbiyot markaziga murojaat qilaman. Mutaxassisligi. Sog'likka qaysi payt e'tibor berish kerak ekan, Shahlo? Sog'likka har doim e'tibor berish kerak. Sog' paytda kasal bo'lgandan keyin unga e'tibor berish hojati yo'q. Foydasi ham bo'lmaydi. Istasak, istamasak, shu bilan ovora bo'lib qolamiz. Ha, ha. Men doim bir narsani o'ylaymanda, Mahmud aka, sog'lik xususida so'z ketganda Saida, masalan, avtomashinamiz bo'lsa, arzimagan bir detali ishdan chiqsa, o'sha kuni ustaxonaga boramiz, Mahmud aka. Va o'sha kuni, to'g'rimi? Va usta qanaqa narxni aytishidan qat'i nazar, o'sha mablag'ni topib, berib moshinamiz sozlatib olib chiqib ketamiz, chunki moshina bizning ehtiyojimizga aylangan. Shunday. Lekin Shahloga o'xshab, agar sog'ligimiz pand bersa, yillar davomida yuraveramiz. Yuraveramiz. Afsus qilyapsizmi, Shahlo? Albatta. Saida, men Shahloni 15 yillardan beri bilaman va juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. O'ylaymanki, Shahlo farzandlari uchun, Mahmud aka, oilasi uchun o'zlarini sog'ligiga bundan keyin be'tibor bo'lmaydilar, to'g'rimi, Shahlo? To'g'ri. Deyarli har kuni har bittamiz stressga duch kelamiz. Bu degani har bitta stressga duch kelgan har bitta odam insultga chalinadi degani emas-ku. Yo'q, fikringizga qo'shilaman. Albatta psixolog murojaat. Psixolog maslahati bu yerda kerak deb o'ylaysiz. Kerak bo'ladi. Studiyamizda aynan shu tomonlarini o'ylab, ajoyib tajribali o'ziga xos mutaxassis Abdullakani taklif qilganmiz. E'tibor beramiz, ular qani nima maslahatlar beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Abdullaka. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bu yerda qanaqa suhbat davom etyapti? Bizga ham qiziq bo'lyapti, Abdullaka. Sharofat opamiz 45 yoshda ekanlar, Surxondaryo viloyatidan tashrif buyurdilar va uy bekalariga qanday tavsiyalar bor yoki yana o'zlarining bir fikrlari bor ekan. Marhamat, Sharofat opa, savolingizni bering. Ruhshunos sifatida hozir shu uy bekalariga insult va shunga o'xshash kasalliklar haqida qanday maslahatlar bera olasiz? Ha, shu yerda savolda sizni nima bezovta qiladi? Birorta kasallik yoki nimadandir ta'sirlanib keldingizmi ruhshunosni oldiga? Sal-sal endi bosh og'rig'i,
сықылышлар бар, шын олдын олыш үшін. Жидді шикаятыңыз жоқ? Йоқ. Сауылығыз барасыда, yeah. Рухиятыз барасыда, бір жидді қаттық бір сізі қаватырға соген қолат бұлганы жоқ? Yeah. Олдын олыш үшін мұражат қылдыңыз? Олдын олыш үшін. Итібар беріңлер, бұ өзбек айалы үшін жүдейім күтілмеген қолат. Үнче-мүнче өзбек айалы өз ықтиары білен қалы еш зебез өтті қылмасынан тұрып, нафақат шифакорға, психологға, рухшынасға мұражат қылышы бұ кәмден кәм үшіредеген қолат. Бұ тақсынға сазаварды бойды имана, зияда панама дейсіз. Албатта, Абдулеке, тәжірибейізді шуна қасы бұ кәмеді алдына? Ха, шуна қасы ем бұл тұрады. Албатта, өз саулығыға жүдіхам дұқат әйтібар білен қарайды келдер. Мана Шарафа апамға оқшап, үй бекелері мұражат қылышады. Үй бекелерінің қатты бітті мұамасы болады, фарзандлар қатты болғаннан кейін, нема іш қылышын білмей қалады. Дүниедегі ең текін ва ең арзан дары, қардайын ма біләндір шұғылынан тұрш керек екен. Шын үшін тавсия шына қабуладық ке, үй бекелерге әлбәтті өзіліге қалыған бір хобби русша еткенді, өзілер яқтырадыған машғылы тапшылар керек болады әлбәтті. Ва бірінші орында өзілерге етібар қаратып, айтайлик саломы, яки шына қа профилактика муассаларыға барып, өзілерін рухи ва жисмани халетлеріні яқшылаш білен, Umum aytganda, o'zlari bilan shug'ullanishni tavsiya qilgan bo'lardim. Bu narsaga sizda o'zingizda ishtiyoq, xohish bormi, Sharofat opa? Nimagadir qiziqasizmi? Tikuvchiman, tikuvchilik. Ha, tikuvchisiz. Kitob o'qiyman ko'proq. Kitob o'qishni yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'raman. Nima tikasiz ko'proq? Yosh bolalarning kiyimini tikaman. Ha, bolalar kiyimlari. Adolika, bu narsa ham insonning psixologiyasi bilan bog'liq bir jihatlari bor, tikuvchilik chunki diqqatni, sabrni Juda ham ahamiyatli deb aytsak bo'ladi. Bu tikuvchilik butun diqqat e'tibor, bu ijodiy ish. Shu tikilayotgan narsaning qanchalar yaxshi bo'lishi, qanchalar o'sha tikiladigan egasiga mos kelishlarini o'ylash. Albatta, bu atrofdagi kundalik hayotiy tashvishlardan chalg'itadi o'sha vaqtni o'zida. Va o'sha ish bitmaguncha inson o'sha ijod bilan birga bo'lib turib, o'sha mahsul bilan birga boshqatdan xuddi tiklangandek bo'ladi. Shu tahsinga loyiq narsa bu. Albatta, davom ettirish kerak bu mashg'ulotni. Сайда, манам тікі үшілік кіп тұраман. О, мүнче яқшы. Абдулеке, Шарафатхан, агар шу тіккен нәрсам бүті өрсі, түгесіге яқын шынаққа юрагім шашып кетті ұрады, қанақы чықаркен, қанақа боларкен, яке тоқығанымда, нема боларкен. Абдулеке, бұ инсан рухиятыға қанчалік мұқым? Біләсімі, бұ рухи пағанады инсаны яна бір пағана көтарылшыға сабап болады ген нәрсе болады. Чүнкі ижат мақсулы болады. Оша нәрсаны тікеучілік мақсулы болса, егесіге кедіріп көргенден кей, агар лайық кегенні көрсейіз, размерлер қамасы жой-жойға түшкенні көрсейіз, сіз ұндан әм яна башқа бір нәрселер яратышке қызықып, іштияқыз ашып, сіз рухи пағанады әнче юқары көтарылады, шында инсан қатып қалмейді бұты жойды. Деградация деген нәрсе болмейді, яны орқайға пәке кетіп көрмейді, рывожыланыш, фақат юқары кетіш болады. Жуда қам тақсынге лайық нәрсе бұл. Абдулеке, мана сізге инсульт кесәлігінің башыдан өткізген беймарлар хам келіп үшіреген, маслахатлар оген. Енді Шарафатхан білан ұланы ортасыдаге рухи қарашыларда қанчалік өзгәріш бар? Фарқ бар ма? Бітті фарқ болады. Инсульттан кейінгі келген кесәлілер ныман натур қылгендім деген савал берішеді. Шарафат апа, мана шыны ныманы натур қылп қоймай деген савал білен келділер. Мана шу фарқ болады қолас. Қазір хайот шүнчәлік жәдәләшіп кетті ке, күнімізді қандай тезкор өт кететкенлігіне сезмей қам қоламыз. Нима деп ойлайсыз бөрді ташшылардан ташқары, нима бізі маңшынақы қолатлардан асырап тұрады? Нима қылышымыз керек бұны үйчін? Инсан екі қыл давалар білен ешеркен. Авалан бар өзіге, ічіге болген давалары ва ташқы дүниеге болген давалары екен. Агар инсан шу давалардан құтылы білсе, Анча мүнче хайаты сакинләшіп, осайшталәшіп, яшай башларкен. Өзіге болген давалар, нымадыр қолына келмәді, нымадыр үлгірмәдім, балларге яқшы тәрбе бер алмадым. Ана шу давалардан астастекен құтылыш керек. Демек, өзіні айбылаш хысиятыны кәмәйтірш керек. Ва кейінгісі ташқы дүниеге болген дава. Яны инсанны өзіні құпал құбеткенде өзінің рамкасы болады, ташқы дүнияны қарайдыған. Агар ташқы дүниядегі болайдыған вазиятлар, вақия қадысылар, шу рамкасыны ічіге кірмәсі, инсан сықылы башлайды. Ва албатта инсульт ва башқа кәсәлігі үшірші анығы кеп қолады. Бұ адам сөкмейді, бақырмейді, чақырмейді, немеге бірден кәсәл бұқ қолы деген сауал болады. Айнан шыны қалады көпірақ болар кен. Ичиги ютуб туруп ташқы дүния немеге бұнақы деген сауалы ичида айланар ке шынақ адамлады де. О ташқы дүнияны өзінің ичидегі рейджасыге тоғырлышке харакет қылар ке.
o'sha rejasiga to'g'ri kelmaganda tashqi dunyo ichida siqilish, juda qattiq siqilish paydo bo'lar ekan. Ertalab turding, ko'zingni ochding, choyingni ichding, sog'san oyoq-qo'ling ishlayapti, shukr keltirish o'rniga bu o'sha kunga ishlarini o'ylay boshlaydi inson. Bu ishimni eplaymanmi, bu ishimni eplamaymanmi, o'xsharmikan, yo'qmi? Men bir narsani o'ylayapmanki, hamma ham Sharofatxonga o'xshab shuncha yo'l bosib shifokorga yoki ruhshunosga kelmasligi mumkin. O'sha tumanida bo'lsa ham bormasligi mumkin. Ular nima qilsin? Bunaqa holatlarda bizning milliy telekanalimizdan uzoqlashmang. Ofiyat sari ko'rsatuvini muntazam ravishda kuzatib borsangiz, amal qilsangiz, menimcha hammasi joyida bo'ladi. Sayda eng muhimi o'zingizni yaxshi ko'ring. Albatta. Organic Life bu hayot, hayot bu yo'l. To'g'ri yo'lni tanla. Sayda, hozir zamonaviy meditsinaga quloq soldik. Ruhshunosi fikrlarini eshitdik. Endigi navbat Ibn Sino ta'limoti bo'yicha ish ko'rayotgan, tadqiqotlar o'tkazayotgan tadqiqotchi jurnalistga navbat berishimiz kerak. Bu borada albatta chunchuq so'ysa ham qassob so'ysin deganlaridek, o'z mutaxassisiga murojaat qilganimiz ma'qulroq. Lekin menda bitta mulohaza bor, Sayda. Azizlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, doim zamonaviy meditsina bilan xalq tabobati yoki Ibn Sino ta'limoti o'rtasida ko'zga ko'rinmas bir jarlik bor deydi. Sayda, tan olasizmi, yo'qmi? Bu narsani zamonaviy meditsina tomonidagilar o'zi tomonga, Ibn Sino ta'limoti bilan shug'ullanayotgan tadqiqotchilar o'zi tomonga ariqni boshqarishga harakat qiladi. To'g'ri, tan olaman. Chunki biz shifokorlar asoslangan tibbiyot, ya'ni ruschasiga aytganda dokazatelnaya meditsina deyiladi. Dalillarga asoslangan tibbiy ma'lumotlarga asosan faoliyat yuritamiz. Ibn Sino mana necha ming yil bo'pti Ibn Sinoning ta'limotini butun dunyo o'rganyapti. Uni qanday qilib inkor qilish mumkin? Yaxshisi Sayda ikkalamiz tortishmaymiz-da, O'rol O'zbekka murojaat qilamiz. To'g'ri. O'rol aka, bu qizimiz nima murojaat bilan keldilar? Nima savollar? Qizimizning ismlari Sevaraxon, adalari 4 yil oldin insult bo'lgan ekanlar. Yarmi ishlamay qoldilar, gapdan qolgan ekanlar. Sizga murojaat qilganlar? Menga murojaat qildilar. Demak, o'zlari yurib kela olmaganliklari sababli siz keldingiz. Siz keldingiz. Nima bo'lganda otangizga? Ko'zlari birinchi ko'rmay qolib, yotib qolganda keyin ishlamay qoldimi? Yarim ishlamay qoldi. Yarim ishlamay qoldi. Gapdan qoldilarmi? Tildan. Gapdan butunlay qoldi. Xotirasi ham ketidancha. Necha yoshda edilar o'shanda? 58 yosh edi o'shanda. O'shanda, aha. Demak, hozir 63 yoshdalar. 2 yil 3 yil bo'ldi. Juda ham yaxshi ahvolda. Dadangizga shifokorlar insult deb aniq tashxis qo'yishganmi? Aniq tashxis qo'ygan. Aniq tashxis qo'yishgan. Keyin sizlar shifokorlarni o'sha bergan tavsiyalarga rioya qildilaringmi? Rioya bizda asosan qo'l dorilar bo'lganda. Undan keyingi jarayonlarni, tavsiyalarni ololmadilaring. Asosan ukol dorilarligini esimda-da meni. Ya'ni o'sha ukol dorilardan kerakli darajada foyda ololmaganliklaring sababli o'zgarish bo'lmaganda, yarim yilcha o'zgarish bo'lmaganda. Sayda, aynan O'rol akaning tavsiyalari asosida o'sha davo topgan Oqqo'rg'onlik Kamoliddin akamiz haqida biz lavha tayyorlaganmiz. Suhbatni shu yerda biroz to'xtatsak-da, shu lavhaga navbatni bersak, marhamat. Demak, ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal. Jarayon o'z ko'zingiz bilan ko'rganingiz ma'qul. To'g'ri. Uni boshlanishi stress holatida bo'ldi. Ko'p o'ylanishdan bo'ldi. Shaharda ko'p muddat bozor qildim. Bozor qilib yurib, keyin bir uy olmoqchi edim. Ololmay qoldim. Ana shunga qattiq asabiylashdim. Ozgina yo'qotish bo'ldi puldan. Shuning asabidan kelib chiqdi deyman-da. To'g'risini aytadigan bo'lsam, mana shu holatlaring bor uchun hayot davom etyapti-da. Hozir ancha yaxshi. Eng asosiysi ovqatlanish yo'lga qo'yinglar dedi. Keyin dedi, yotib qolmasin dedi. Har doim harakatda bo'lsin dedi. Keyin boshida harakat qilishga qiynaldancha, mana bolalar yordamida, mana shu hovlida harakatda bo'ldi. Endi mana hozir o'zimizda velosipedda ertalab 6 da chiqib ketadi, 7:30 da kirib keladi, aylanib. Harakatda ko'p gap ekan. Mana shu giyohini issak, buni qizim kelib qoladi hali Sevara qizim shu giyohlarini nima qiladi keyin zulugini olib kelib qoladi ana shundan foydalanyapmanda insult bilan kasallangan bemorlarga tayyorlab beradigan damlamani ko'rsatib bermoqchiman birinchi bo'lib yarim litr suvga anisun ya'ni arpa badiyon ildizini po'stini solamiz
Bir misqolda mana o'lchangan, bir misqoli 42 gram bo'ladi. Kovul ildizini postidan ham bir misqoldan, ya'ni 42 gramdan solamiz. Bundan ham 3-chi ildizimizni posti, u karaps ildizini posti, ya'ni petrushka ildizini posti 42 gram. Uchalasi solinib, past olovda mana yarim litr suv uni yarimi qolguncha qaynatiladi. Yarim qolguncha, ya'ni 250 gram qolguncha qaynab chiqdi. Endi biz buni suzib olamiz, guyohlarini yana qaynatib ichkizsak bo'ladi. Guyohni olib qo'yamiz. Qaynatmamizga 425 gram asalni yarim qaynoq holatida solamiz. Solib aralashtirib ichqizamiz. Insult kasalligida oldini olishda, davolashda hammasida foydali bu. Mana damlamamiz tayyor bo'ldi. Endi men buni otamga ichqizaman. Organic Life bu hayot, hayot bu yo'l. To'g'ri yo'lni tanla. Shundim O'ral aka, shu odamni eslaysizmi kelganlarini? Eslayman. Siz shular aytgan tavsiyalarga rioya qilishda qiynalmadingizmi? Yo'q. Men chunki yoshligimdan ham o'zim Ibn Sinoni ja bularga o'xshab to'plab, rosa ham chuqur bilimga ega bo'lmasam ham, sharoitimdan, imkoniyatimdan kelib chiqib o'qib o'rganib yurganman-da. Bularniki menga umuman qiyinchilik bo'lmadi. Shular aytgan hamma tavsiyani amalga oshira oldingiz. Oshira oldim. Va shuni natijasida bugun otangiz juda ham sog'lom. Sog'lom. Odatda men o'sha tadqiqot o'tkazib berib bilib qolganman. Insultlarda o'sha hali 3 ta turni sanab o'tdinglar. Aslida insult nima degan savolga kichiroq javob berib o'tish kerak bo'ladi. Aslida falajlik bor, odam qulab tushishi bor, bu ho'l sovuq oshidan qulab tushadi va qon g'alabasidan qulab tushadi odam. Qon g'alabasini oldinglar bugun o'sha insult deyiladi. Odamda qon ko'payib ketadi va quyilib qoladi. Qon g'alaba qiladi, ko'plik qilib ketadi. Shundagi insult kelib chiqadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qonlaring aynab, qaynab o'ldirib qo'ymaslik uchun qon oldirib yuringlar deyiladi. Bu qon mijozlarga tegishli. 200 qip-qizil yuzlaridan qon tomay deydigan odamlar bor. Mijozlar bilasizlar nechaga bo'linishini. O'sha qon mijozlar ayniqsa shu sunnatga amal qilish shart. Qon oldirib yurganda edi, hech qachon insult bo'lmagan bo'lardi. Bu kishining adalari yuzlari qizil, to'laroq, miqtidan kelgan to'laroq yuzlari qizil odam bo'lganlar, chunki qon mijoz odam bo'lgan. Va qon oldirmagan vaqtida qoni quyilgan, qoni ko'plik qilib ketgan va natijada insult bo'lgan. Insult bo'lganda yarim ishlamay siz aytgandek qulab tushgan. O'sha latin tilida insult qulab tushish bo'lsa, bu yerda qon tomirlar demak turib to'lib qolib qulab tushgan. Menga kelgandagan men so'rab oldim to'liq. Yoshi qanaqa, ichkilishi qanaqa, rangi qanaqa, ko'zining rangi, butun odatlar hammasini so'rab oldimda keyin yo'nalish bera boshladim. Tadqiqotlarim bo'yicha mana masalan mana bu rahmatli Asqar Mahkamning meni fors tilini o'rganishimga sababchi bo'lgan Xazinai tibbiy qadim degan kitobidan yoki o'sha tabiblar sultoni bo'lgan mana Abu Ali ibn Sinodan ko'p tadqiq qilganman o'sha bu holatni. Birinchi ovqatdan boshlanadi. Chunki qonni suyultiradigan ovqatlar bor, qonni quyultiradigan ovqatlar bor. Sho'rva, dimlamalar va tuxum sarig'ini chalab pishgani qonni suyultiradi. Shashlik qo'y go'shti malik lahm taom, lekin qonni quyultiradi. Qovurilgan go'shtlar qonni quyultiradi, g'aliz go'shtlar qonni quyultiradi. Masalan, tuya, ot, hokazo go'shtlar qonni quyultiradi. Demak, bunday odamlarga shu ovqatlar tavsiya qilinmaydi. Albatta, bu kishiga qo'y go'shti ayta olmadim. Qon bosimlari baland edi, xafaqon, yuraklari tromblar bor va keyin bu kishiga xo'roz sho'rva berdim. Xo'roz sho'rva esingizda bo'lsa, necha yoshligini buyurdik? 6 oyligidan boshlab 2 yoshgacha bo'ladi. Va sharti nima bo'ldi? Semiz bo'lish kerak degan gap. Semiz. Semiz bo'lish kerak. Topolmasangiz 6 oyligini 1 yosh, 2 yosh, 2 yoshdan nariyog'ini bermaysiz dedik. Biz bitta otamda emas, hammamiz oilaviy tavsiyalarga. Nimalar soldingiz? Xo'roz qilamiz. Ko'p savuz solamiz. Masalan, 1 kilomi tog'i go'shiga, xo'roz go'shiga yoki bo'lmasam uyda boqilgan, yemlab boqilgan emas-da. Shunisiga e'tibor bering degan. Birovlar bo'lsin demagan. Masalan, u hammasini yaxshilab tushuntirib, ana nima qilganda, keyin sho'rvasiga 1 kilo go'shtga masalan keraklicha suv solsak, savuzni ko'proq solib, bittagina savuz kartoshka bo'lish kerak deganda, lekin savuzni 1 kilogacha solishingiz mumkin. Foydaliligi juda ham oshadi deb tavsiya qilgan. Mana bu ixtiyori mu'minin, tuhfatul mu'minin, badiyati ixtiyori va eski kitoblardan olingan, qo'lyozmalardan olingan Xomidjon Zohiy deb tartib berib ketgan Xazinai tibbiy qadimda ham mana o'sha 59 ta insult bo'lib yiqilgan odamni davolashning 59 ta usuli kelyapti. Holbuki payg'ambarimiz aytayaptilar, bir dardga 70 xil davo bor deyaptilar. Biz bunda 59 tasi kelgan, bitta dardning davosi. Demak, men xohlasam
58 xolasam 59-tasini qo'llaymiz, xolasam bittasini qo'llaymiz. Afsus, sizning vaqtlaringiz ma'lum darajada chegaralangan. Ko'rsatuvimiz hamkori Organic Life kompaniyasi. Organic Life bu hayot. Hayot bu yo'l. To'g'ri yo'lni o'zing tanla. Kompaniyaning bosh mutaxassislaridan biri Xurshidjon Sirojiddinov bugun ko'rsatuvimizga ham mehmon sifatida ham bizga mahsulotni taqdim etish maqsadida tashrif buyurganlar. Siz ishlayotgan mana shu kompaniyaning mahsulotini boshqa mahsulotlardan nima farqi bor? Birinchi farqi bu tabiiy mahsulot. Buni tarkibida masalan rangini o'zgartiruvchi, hidini o'zgartiruvchi yoki bir ta'mini o'zgartiruvchi hech qanaqa kimyoviy moddalar qo'shilmagan. 100% tabiiy, 100% halol mahsulot. Bu mahsulotimiz dengiz o'tidan tayyorlangan. Buni ko'rinishi mana ko'rib turganingizdek bu sumalakka o'xshaydi. Mana shunaqa maxsus plastik bonkalarda bo'ladi bu. Har bitta bonkada 550 gram ana shu lamifari oziqaviy mahsulot bor. Dengiz ixida bor ekan. Ana shu dengiz osti o'simligidan tayyorlangan uchun dengiz o'tlarining hidi, baliq hidi bor. Tarkibida o'sha vitamin gruppa A, gruppa B, gruppa C, gruppa D vitaminlari, gruppa E vitaminlari mavjud. Bularning hammasi tabiiy holda. Bundan tashqari 40 ta mikro makro elementi bor. Mana masalan siz o'sha mikro makro elementlar masalan bir kunlik miqdorini iste'mol qilishingiz uchun siz masalan 1 kilo xurmo yeyishingiz kerak, masalan kunlik yod miqdori, yong'oq yeyishingiz kerak yoki ko'katlar har xil vitaminlar, o'shalarning hammasi mana shuni kunlik iste'mol qiladigan o'sha bir choy qoshiq miqdorida hammasi mavjud. Organizmga qanaqa ta'sir qiladi? Buni o'sha tarkibi inson organizmidagi o'sha qon tarkibiga o'xshashligi uchun iste'mol qilsangiz, mana bir choy qoshiq iste'mol qilishingiz bilanoq 15-20 daqiqadan so'ng sizning qoningizga o'sha singib bo'ladi. Ana undan keyin u birdaniga o'sha qon tarkibidagi xolesterin miqdorini normallashtiradi, shakar miqdorini normallashtiradi, ya'ni glyukoza miqdorini. Keyingi navbatda butun o'sha oyoq uchidan boshlab to miyaning kichkina kapillar qon tomirlarigacha butun tanadagi qon tomirlarini tozalaydi. Qon tomirlarini o'sha tromblardan juda ham yaxshi foydasi bor. Ya'ni qotib qolgan qonli tromblardan, xolesterinli bilashkalardan, ular o'sha qon tomirlardagi yog'lar, mikrob, bakteriya, infeksiyalardan tozalab, butun tanadagi qon aylanishini normallashtiradi. Bu gaplaringizdan kelib chiqib, hozir faqat shuni ichib boshqa narsa iste'mol qilmaslik kerak degan kelmay qoldi. Shunaqa holatlar ham bo'ldimi? Bu qaysi kasalliklarga davo yoki 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma ichaversa bo'laveradi. Buni qarshi ko'rsatmalari bor. Ha, bormi? Qarshi ko'rsatmalardan. Agar o'sha bemorda buyrak yetishmovchiligi bo'lsa, ya'ni buyrak qurishi yoki buyrakda o'sha nefrit degan kasallik bor. Ana shu holatlarda mumkin emas. Sababi buni iste'mol qilganda bu butun organizmdan boshdan oyoq o'sha yillar davomida yig'ilgan shlaglarni, toksinlarni, viruslarni, bakteriyalarni, infeksiyalarni, og'ir metallarni, tuz, tosh, yog'larni, kasalliklardan qolgan asoratlarni, grippdan qolgan viruslarni, gerpeslargacha hammasini sizning organizmingizdan o'sha chiqarish boshlaydi. Keyin yana zobni ikki xili bor. Mana buqoq. Yod yetishmovchiligi bor, ortiqcha yod ishlab chiqaradigan zaharli zob bor. Zaharli zob bo'lsa mumkin emas. Sababi bu dengiz mahsuloti bo'lganligi uchun tarkibida o'sha 40 ta mikro makro elementlar qatorida yod ham mavjud. Aytishingiz bo'yicha juda ham foydali mahsulot, lekin buni mutaxassisning maslahatisiz o'z boshimchalik bilan iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi, to'g'rimi? Dorixonalardan olib bo'lmaydi. Yo'q, sababi bu mahsulotni ana shu mahsulot mutaxassis nazorati ostida iste'mol qilish kerak. Chunki qarshi ko'rsatmalar bor bu bir. Buni iste'mol qilganda o'sha qaysi organizmda kasallik bo'lsa, organizmdagi shlak toksinlar bu tabiiy mahsulotga qarshilik ko'rsatish boshlaydi. Demak, ana o'sha vaqtda o'sha kasalligingiz qo'zg'aladi. Ya'ni masalan, davleniya bo'lsa, davleniya o'ynashi mumkin. Qandli diabet bo'lsa, o'sha glyukoza miqdori o'ynashi mumkin. O'sha paytda mutaxassis nazorat kerak bo'ladi. Otaxonimiz bejizdan studiyamizga tashrif buyurmadilar. Nima bo'lgan bo'ladi? Men o'zim Piskentdanman. Xotiram sal pastroq edi. Lamifarin mahsulotini biz 6 oydan beri iste'mol qilamiz. Albatta, firmani maslahatlarini olib, keyin iste'mol qilganmiz. Rafiqam 79 yoshda, ular insult kasali bilan kasallangan edi. U ularni kasalligiga 13 yil bo'lgandi. Hozir
bir tomonlari yaxshi ishlamasdi, oyoqlari, qo'llari, ana o'shalar sal joyiga keldi. Rafiqam 79 yosh deyapsiz, amaki o'zingiz bir 60 yoshga o'xshaysiz-ku? Yoshim 81 ga kirdi. Umringiz uzoq bo'lsin, hech ham o'xshamaysiz 81 yoshga. O'zi umuman kasal bo'lmaganman-da, endi men bilmagan holda mana shunaqa kasalliklari bor ekan, lamifarinni hisobiga o'zimizni juda ham yaxshi his qilyapmiz. Piskentda yashaydigan Rizvon bu, ya'ni otaxonimizning rafiqalari haqida lavha tayyorlaganmiz. Hozir birgalikda shuni tomosha qilamiz. Insuldan menga juda ko'p og'riqlar qoldi. Oyoqlarim, mana shu o'ng tomonim yaxshi ishlamay qoldi. Qo'llarim yo'talardim. Ko'p odamni yoqtirmasdim. Asablarim buzilgan. Yaxshi emasman. Biroq xushlab yaxshi gapirmasa yoqtirmasdim. Lamafirinni ta'siri menga juda yaxshi bo'ldi. Asablarim joyiga tushdi. Yo'tallarim qoldi. Oyog'im ham og'ridi, chizami ko'zi og'riydi. O'shani ichganimdan keyin yordam berdi menga. Ancha yaxshi bo'ldim. Ham surkadim. Oxirgi oylarda 2 oy oldin surkay boshladim. Xudoga shukr, birov yetalasa yuraman bemalol. Mashinaga chiqa olaman, mashinadan tusha olaman. O'rigi sharbatidan ichamiz. Hech qanaqa zarari yo'q. Har kuni iste'mol qilasizmi? Har kuni. Qanchadan? Osh qoshiqda ertalab, kechqurun ovqatdan yarim soat oldin ichamiz. Achchiq emasmi? Achchiq emas, chuchuk emas, taxir emas. Qandli diabet kasalligi yo'q bemorlarda o'rik sharbati bilan ichsa bo'ladi. Hozir shunchalik qiziqtirib qo'ydilaring. Men buni hozir shu yerda, shu onni o'zida, studiyaning o'zida iste'mol qilib ko'rish istagi tug'ildi. Mayli. Chunki o'zimizda sinab ko'rmoqchimiz. Qani bismillahir rohmanir. Buni o'zi boshlanishda menimcha choy qoshiqda dedingiz-a? Birinchi, ikkinchi, uchinchi kunlari choy qoshiqda, bir choy qoshiqda ertalab kechqurun oldin. Agar ich qotmaydigan bo'lsa, qabziyat bo'lmasa, ovqatdan yarim soat 40 minut oldin. Agar qabziyat bo'ladigan bo'lsa, ovqatdan yarim soat 40 minut keyin. Demak, hozir shu holatda ichsam menga hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi. Qo'rqmasdan ichib qursam bo'ladi. Bu hech kimga hech narsa qilmaydi. Yozning issiqlarida qiynalmadingizmi buni ichib? Yo'q, juda ham yaxshi. Hammaga ham shuni tavsiya qilaman. Agar haqiqatdan siz aytgan natijalarga olib keladigan bo'lsa, unda ichib ko'rish kerak. Sababi to'g'risini aytaman, ozgina baliqni hidimi, ta'mimi nimadir. Xuddi biz o'rganmagan maza bor. Biz o'rganmagan ta'm va hidga o'xshagan narsa bor. Menimcha sharbatni ichsa, shu ta'm ham ozgina kesilsa kerak, bilinmasa kerak. Suv bilan ichganim uchun sal sezildi. Xurshidjon, hozir amaka aytdilarki, turmush o'rtog'im, ya'ni rafiqamda insult o'tgan 13 yil oldin deyaptilar. O'zlarida o'sha xotira pasayishi, bu o'zi qaysi kasalliklarga tavsiya qilinadi? Bu yurak ishemik kasalliklariga, qandli diabet asoratlarini yo'qotsa bo'ladi. Masalan, qandli diabet kasalligi oqibatida kelib chiqadigan ko'z kasalliklari bor, buyrakdagi kasalliklar, bo'g'imdagi kasalliklar, jinsiy tomonlama bo'ladigan kasalliklar va o'sha yurak ishemik kasalliklari ham o'sha qandli diabet oqibatida kelib chiqadi. Kechayotgan muvozanatni buzilgan holatini yana joyiga to'g'rilab qo'yish xususiyatiga ega. Undan tashqari oshqozon ichak kasalliklari, jigar bilan bog'liq kasalliklar, oshqozon o't qobidagi toshlarni tushirish, ya'ni toshni butunlay tushirmaydi, eritib tushiradi. Razmerini kichraytirish. 2 santimetrgacha bo'lgan toshlarni eritib tushira oladi. Bundan tashqari toshni tumanimcha tarkibiga ham bog'liq. Ayollardagi kasalliklar, masalan, bachadon miyomasi, kista, sistit, klimaks kasalliklari, erkaklardagi kasalliklar, prostatit, prostata adenomasi va utrit kasalliklariga shifo bo'ladi. Bundan tashqari, grija va gemorroyga ham shifo bo'ladigan mahsulot. Bu mahsulotni mutaxassis nazorati, ya'ni ana shu mahsulot mutaxassis nazorati ostida iste'mol qilish kerak. Mana amaki ham o'sha bizani nazoratimiz ostida iste'mol qilganlar. Yana qancha vaqt ichar ekansiz? Hozir 6 oy bo'ldi. 7-chi oyga yana 3 lamafarinimiz bor. Ularni ham davom etkazamiz, chunki bizga foydasi ko'rinib turibdi. Siz foydasini sezdingiz, chunki ko'rdingiz-a, ko'rdingiz. Ha, ko'rdingiz-da foydasini. Endi Xurshidjon, shu o'rinda savol, eng kam muddati qancha iste'mol qilishi? Aynan qandli diabetga tegishli joy buni 1,5 yil, 2 yil davomida iste'mol. Muntazam ravishda. 1 yil kamida, eng kamida. Lekin biz birdaniga o'sha 1 yillik kurs bermaymiz. Chunki bu bankalarimizda o'sha
saqlash muddati bor. O'zining muddati bor. 6 oylik kurs beramiz. Demak, 6 oy davomida iste'mol qiladilar, keyin biz aytamiz, borib mana shu analizlarni topshirasiz. Tekshiruvdan o'tib keling deysiz. O'tib keladilar, bizaga natijalarni aytadilar. O'shanga qarab biz yana bir oy ichasi yoki bo'ldi sizga yetadi. Buni yana bir afzallik tomoni shundaki, bu hech qaysi bir o'sha kimyoviy tabletkalar bilan, ukollar bilan, dorilar bilan reaksiyaga kirmaydi. Buni yosh cheklovi ham yo'q. 4 oylik chaqaloqdan boshlab sinov hisoblanadi. Yosh bolalarga ham bersak bo'ladi. Albatta. Homilador ayollarga ham, agar homilalari 3 oydan oshgan bo'lsa, 4-chi oyga o'tgan bo'lsa, iste'mol qilsalar bo'ladi. Homilador ayollarga bu o'sha iste'mol qilganda o'sha rivojlanadigan bolani o'sha suyaklari, o'sha muskullari, qon tomirlari, har bitta organni rivojlanishi o'sha standart tarzda boradi. Ya'ni bu o'sha ona iste'mol qilolmaydigan mikro-makro elementlar, vitaminlarni o'rnini to'ldiradi. Kompaniyangiz nomidan kelib chiqadigan bo'lsak, agar Organic Life, ya'ni bu hayot juda ham go'zal. Mana siz 81 yoshga kirgan bo'lsangiz ham, otaxon, hech ham o'xshamaysiz va menimcha hali rejalaringiz, hayotdan oladigan kutayotgan narsalaringiz ko'p bo'lsa kerak. Hayotni chiroyli davom ettirish uchun, yaxshi faoliyat ko'rsatish uchun hammamiz yo'l izlaymiz va bu yo'llar juda ham ko'p. Ana shunday yo'llardan bittasi menimcha Lamifarin mahsulotini iste'mol qilish. Demak, sog'lom bo'lish, sog'likni mustahkamlash o'zingizni qo'lingizda ekan, sog'lom turmushni tanlang. Organic Life bu hayot, hayot bu yo'l. To'g'ri yo'lni tanla. Bir dardga 70 xil davo bor deydilar janob Rasululloh. Albatta, har bir dardga davo bor, noumid bo'lmang. Davosiz dard yo'q, har bir dardga shifo bor. Dunyoni